ko'p yozvormadingmi qizim? Yo'q. Haliki qizim, sovchilik kelsa nima deding? Qizim o'qiyapti, hali yosh deysiz. Rostana. Xoling bilan gaplashganida yoqtirganing bor ekan. Shu rostmi? Shunaqa bo'lsa, kelayotgan sovchilik rad javobini berasizmi? Bilmasam. Lekin seni tanlovingga dadang nimadir keldi. Sen yoqtirganing bilan baribir dadangni aytganlari bo'ladi. Dadang bizni deb xorijda ishlab yuribdilar. Dadam na o'qishga kirganimda, na shartnomani to'layotganimda yordam berdilar. Siz-ku hammasini tiyin-tiyinga ulab meni o'qitayotgan oyi. Nimaga unaqa deysan qizim? Dadang bizni juda ham yaxshi boqdilar. Hech kimdan kam qilmadilar. Endi ozgina ishlari yurishmay, hali kasotga tushib qoldilar. Dadang issiq uylarini tashlab olisda yuribdilar. Topgan pullarini qarzga to'layaptilar. Agar dadangni o'rinda boshqa odam bo'lganda, shu qarzni ham to'lamasdan qochib yuborgan bo'larmidi? Qizim, sen faxrlanishing kerak. Oriyatli dadang borligidan g'ururlanishing kerak. Oyi, shuncha katta yeb katta ichganmidik? Haligacha qarz to'layapti. Bas qiling. Nimaga unaqa deysan-a? Hali hammasini tushunib olarsan. Hayotda nimalar bo'lmaydi, qizim? Buni hayot deydilar. Birinchi ko'rganimda kumush deb o'ylagandim. Meni ismingiz Shohruh bo'lishini istagandim. Shohruh? Nega endi Shohruh? Yo sevganingiz bormi Shohruh degan? Agar bo'lsa-chi? Unda uni duelga chaqiraman. Yutqizib qo'yishdan qo'rqmaysizmi? Siz uchun hech kimdan, hech narsadan qo'rqmayman. Ha, Gulruh. Rostdan sevganingiz bormi? Bo'lsa-chi? Unda Otabekka qiyin bo'larkan. Juda ham qiyin bo'larkan. Nega qiyin bo'larkan? Nahotki tuyg'ularimni sezmaysiz. Kursdoshligimizni sezaman va qadrlayman. Xudo xolisa to'yimdan qamishdan bel bog'lab xizmat qilasiz. Chunki oilada yolg'izman. Na akam bor, na ukam bor. Opa-singil bo'lishni ham juda ham xohlardim. Shuning uchun to'yimda akalardek xizmat qilasiz. To'yimda emas. To'yimizda. To'yimizda biz to'rda o'tiramiz. Kursdoshlarimiz xizmatda bo'lishadi. Ha, yoqmay qolsin. Sizga yoqmadimi? Ha, desamchi? Ko'zlaringiz unaqa demayapti. Gulruh, nega ikkalamizni ham qiynaysiz? Boring, yomon yigit ekansiz. Men bog'dan kelsam, siz tog'dan kelyapsiz. Bog'dan, tog'dan kelib, nihoyat mana shu xiyobonda uchrashdik. Xullas, sovchilar qachon jo'natdi? Nega endi darrov suv ichib yuborarkansiz? Men sizni hali yaxshi bilmasam, oilangizni ham bilmayman. Xohlasangiz, singlim bilan tanishtirib qo'yaman. Singlingiz bormi? Ha, bor. Ismi nima? E'zoza. E'zozlanib yursin deb dadamiz buni E'zoza qo'yganlar. Dadajon, sevimli qizlar ekan E'zoza xonim. Singlingiz hali yoshmi? Qolganini o'zi bilan suhbatlashgandan keyin bilasiz. Singlingizga yoqmasam-chi? Muhim menga yoqasiz. Voy bu. Ketdik. Qo'ydim mana. Labbay qizim. Bugun mana bu ko'ylagim kiysam bo'ladi. Oy, juda ham mol parasan E'zoza. Dadang bechoradan topgan pullari seni kiyim kechaklaringga ketyapti. Shuni bilasanmi? Hali yana qancha narsaga buyurtma berganman oyijon.
Aye. Oyu. Ayting, yana pul jo'natsinlar. Dadam bechora kelayotgan joylarida qaytib ketdilar. Nima emish? Izozi uchun ishlashim kerak dedilar. Kelmay juda ham yaxshi ish qiladilar. Nimaga endi yaxshi qilarkanlar? Birinchidan, kelib ketgan vaqt mobaynida menga 2 ta ko'ylak olsa bo'ladi. Ikkinchidan, ular borgunga qadar ish o'rinlariga boshqa odam olsa-chi? Uchinchidan, kelib ketgan vaqt mobaynida qancha pul topsa bo'ladi? Vaqt bu pul degani. Vaqtning qadriga yetish kerak, oyijon. Qizim, juda ham bulbul go'yo bo'lib ketmayapsizmi? Yoda deysi, jaroq-jaroq yuborayotgan pullari sizni mana shunaqa bulbul go'yo qilib qo'yyaptimi? Bolajonim, shu ham pulmi, oyijon? Izoza, kursdoshlarimning dadasi erkatoy qizlariga uy, mashina olib berishyapti. Nima qilsin? Shartnomani to'layapti-ku. Kursdoshlarimning dadalari har yili xorijning eng qimmat joylariga olib borib dam oldirib kelishyapti. Ular kelgandan keyin menga maqtanishadi. Biz u yerga bordik, bu yerga bordik deb. Men og'zimni ochib o'tiraveraman, oyi. Va sen ham ta'tilga har yozda dam olishga borasan-ku, qizim. Mayli, bularni hozir qo'yib tur. Sendan anchadan beri bir gap so'ramoqchi edim. Menga qara. Akayni yoqtirgan qizi bor shekilli. Senga aytmadim? Ayt. U bilan meni ko'rishtirmoqchi. Sen. Qizim, oldin dadam bilan men ko'raylik, yo'q bir gap bo'lar. Dadam bilan siz ko'rib nima qilasiz, oyijon? Men birinchi ko'ray. Sizga aytaman, uni qanaqaligini. Gap so'zlarini eshitib ko'ray. Qayerda tanisha qopti? Kursdoshi ekan. Allo. Ha, yo'ldaman. Xo'p. Akajon. O'o. Bizni qachon tanishtirmoqchisiz? Bugun soat 2 da, darsdan keyin. Bugun 2 da? Oyijon, menga yangi ko'ylak kerak. Izoza, sen bormi? O'zim hal qilaman, xo'p. Nega? Yo'q. Kim? Jim, dading. Alo. Assalomu alaykum, dadasi. Yo'q. Sizga pul chiratsiz. Seni tanglayingni pul bilan ko'targina, jim tur. Qarashmay turing. Ha? Bolalar o'qishga ketyapti. Salom eting. Salom aytishyapti. O'zingiz yaxshimisiz? Tinchmisiz? Xo'chga bo'lib tamom kelamiz, aka. Yo'q. Hammamiz yaxshimiz. Hammamiz tinchmiz. Xo'p, dadasi. Albatta salom aytaman. O'zingiz ehtiyot qiling. Xo'p, dadasi. Assalomu alaykum, voy. Va alaykum assalom. Qara qizim, xursandsan? Besh baho oldingmi deyim mana? Hayot darsdan 5 oldim, voy. Voy toba, biram hovlaqasan, tushuntir biroq gapir. U meni sensi bilan tanishtirmoqchi. Rostdanmi? Shoshmay tur. Oldin dadang bilan gaplashib olay. Oyi, dadamdan bir marta uzugi pul bering desam, rosa baqirganlar, oyi. Hatto tug'ilgan kunimni ham eslab qo'ymadilar-u. Bu gaping bilan dadamga aytmasam ham bo'laveradi demoqchimisan? Bekorlarni aytibsan. Ota oilani ustuni. Ustun mo'rt bo'lsa joyi. Menga qara. Agar yana shu gapni otang to'g'risida gapiradigan bo'lsang, senda qattiq xafa bo'laman, qizim. Oyi, shu gaplarni siz aytyapsizmi? Aytaman-da. Biz uchun jon kuydirib yurgan odamni qadriga yetmaganingdan keyin nima deyishim kerak, qizim? Hech ham meni eshitgisi kelmaydi, oyi. Eshitaman, qizim, seni juda ham yaxshi eshitaman. Gapingdan ilon po'st tashlaydi. Farzanding uchun qancha sharoitni yaratib bersang, shuncha talablari ham ko'payib ketaverar ekanda. Oyi, ishonsangiz, agar kursda ham eng xaroba kiyinadigani, hammadan o'zini olib qochadigani ham o'zimman, oyi. Qizlarimiz har 2 kunda birida yo kafeda yoki diskotekalarda o'tirishadi. Kiyinishlarini ku gapirmasa ham bo'ladi, oyi. Meni hamma Archaxon deydi. Bu nima degani? Archa degani qishin yozin birdek bo'lganda, meni ham sotimda 4 dona ko'ylagim bor, oyi. Almashtirib kiyib beraman-da.
bir kun bo'yiniga gul taqsam, ikkinchi kuni olib tashlayman. Uchinchi kuni sharf taqib, xuddi ko'ylaklarim ko'pdek, o'zimni o'zim aldab yuraman. Koshki buni hech kim bilmasa, oyi. Qizim. Ko'pam noshkur bo'lavermagin. Agar noshkur bo'lavorsang, dadang ishlar orqaga ketib qoladi. Mana ko'rasan. Qarzlardan qutulib olsinlar. Hammasi yaxshi bo'ladi. Orzularing ushaladi. Ungacha ozgina sabr qiling. O'zing aqlli qilsang. Stipendiyamdan pul yig'ib, bitta ko'ylak olarman. Dadamga ham jabr qilmayman ekan. O'zim aqlli qizimsan. To'g'ri o'ylading. Xudo xolisi, hammasi yaxshi bo'ladi. Oyi. Otabek ham seni bilan tanishtirgandi. Nargizdan ko'ylagini olib tursam maylimmi? Rasmingizni ko'rsatgandim. Sizni yoqtirib qoldi. Musa Boyvachcha, uylari ham qasr aka. Seni Gulruh bilan tanishtiraman. Albatta yoqadi o'qising. Bilasiz-ku, menga uncha-muncha qizlar yoqavermaydi. To'g'risini ayt. Mana bu qizdan zo'rmi aka? Qaydan bu qizingni tanimasam, ko'rmagan bo'lsam qayerdan bilaman? Tanimaganingiz uchun ham men sizni tanishtirmoqchiman. Qayerdan bilasiz bu taqdir? Balkim yoqtirib qolarsiz. Bu gaplaringni oyim eshitmasin. Agar eshitadigan bo'lsalar, bugun olib borib ishni bitirib kelarlar, men bilmasimdan. To'g'ri. O'zi qiz. Qanaqa qiz? Boymi? Ota-onasi kim bo'lib ishlaydi? Bilmadim. Yolg'iz qiz. Otasi chet elda ishlaydi, oyisi qayerqadir firmada hisobchimi, shunaqa. Chet elda deng? Demak, o'ziga to'q oila ekanda. Dadamga o'xshab jaraq-jaraq pul jo'natadim aka. Bilmadim. Bilmadim, singlim, senga o'xshab pulga qiziqmayman. Bilmadim. Qiziqmasmish. Kursimizda o'g'il bolalar boyvachcha qizlarni ilintirish uchun qanchalik harakat qilishini bilsangiz edi aka. Shuni yaxshi bilar ekansan. Agar ortingdan biror yigit keladigan bo'lsa, mendan yaxshilik kutma. Jo, qo'rqitib yubordingiz-ku? Shu gapdan siz gapiryapsizmi? Men gapiryapman. Qadamingni o'ylab, bilib bos. Unda mana bu qizchi. Nega unda u qadamini o'ylab, bilib bosmayapti? Nega siz bilan gaplashyapti? E'zoza. Sen avval Gulruh bilan tanishib ol, keyin u haqda fikr bildirasan. Bo'pti, tanishgan bo'lsin. Bor, shunaqa. Alo. Dadasi, assalomu alaykum. Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Qizingiz sizni juda ham sog'ingan. Qachon kelasiz? Haligi ozgina pul yuborasizmi degandim. Ko'ylak olmoqchi edi. O'zimiz ham ko'ylak olib bermaganimizga ham ancha bo'ldi-da. Halim qarzga to'layapsizmi? Ha, mayli. Bormi kiyib turar. Biramanlarmiz. Xo'p, xayr, dadasi. Oyi.
Nima deysan? Otabek ham sen Buruk yaşımsız. Ha, bugün uçuraşığımız borluğunu eslatıp koymakçıydım. Ha, Ezoze. Oy, nege? Soğuçlarım keyin bora verişat. Fakat sinif siz bilen kuruşunu kokla yaptı hazır. Yorlancı. Ha. Kaçan ben kuruşumla mıydın? Hop, telefon kılama. Aha. Ko'zim uchib turgan yo'q, shuningiz bilan ko'rishaman. Ko'rishmasa men bilaman qandayligini. Toshki bilmasam dedingiz. Seni chakaging tinadimi yo'qmi? Tinmaydi. Bo'ldi, ko'rishuvam. Bo'lmaydi. Nega? Oysa avval uyga sovchilarni jo'natsin, keyin ko'rishsang ko'rishaverasan. Balki ularning oilasi oyimga yoqmas. Yoqadi, nega yoqmaydi? Men oyimni yaxshi bilaman. Yoqadi oyim. Bolalar. Assalomu alaykum, ajon. Va alaykum assalom. Yangilik bor. Xo'sh. Ikki kundan keyin dadangiz kelar ekan. Nega? Xursand bo'lsang-chi, dadam kelayotgan ekan. Nima deyapman, qizim? Yuzlarini sog'inganmishlar. Keyin hammamiz oilaviy ta'tilga chiqarkanmiz. Ezoza qizimga juda ham ko'p sovg'alar olib kelyapman dedilar. Oyi? Ezoza. Dadam kelayotgan bo'lsalar, sovchilikka ham borib kelsak. Dadam kelganlardan keyin to'yni boshlardik. Gapingda jon bor o'g'lim. Demak, bitta o'q bilan ikkita quyonni ovlagan bo'lamiz. Menga manzilini ber. Bo'ldi. Hozir telefon qilaversin. Yo'q. Qo'ng'iroq qilma. Nega? To'satdan aytmay borsak, qanaqa ekanligini o'tirishdan bilib olamiz. Oyi, qanaqa bo'lishdan qat'iy nazar, qanday yashashdan qat'iy nazar, men o'sha qizga uylanaman. Boshqasiga uylanmayman. Men hech narsa demayapman, o'g'lim. Dading kelsinlar. Ko'rsinlar. Axir ularni oilasi dadangga ham yoqishi kerak. Axir to'y qiladigan dadang bo'lsa bolam. Meni o'zimni ham yig'ib qo'ygan 3-4 so'm pulim bor. O'shani qo'shib qilaveramiz. Bo'pti bolam, bo'pti. Endi xolingga qo'ng'iroq qiling. Birgalashib borib kelamiz. Akajon, shuncha pulingiz bor ekan-u, singlingizga bitta ko'ylak olib berishga yaramaysiz. Dadajonim olib beraveradilar qancha ko'ylak kerak bo'lsa. Dadam borlar-ku, senga narsa olib beradi. Ismim jismimga mos, Ezoza xonmanda, aka.
Alo. Gulruh? Ha. Ha. Kutaman bulmasın. Tez durak bul. Oycan, oylası badarla da oylaki okşaydı. Dadası hem horajda işlerken. Hala üyümüzünün çetilmeyi billarımla tuldurup taşırsa ya. İz ozu. Tabi. Pes koylaginin kisem yakışık olardı. Soçuluk gel. Oycan, şikayetiniz tuğla koylagi bulsa. Abittasını olin ki. Tuna okunu sen bile bir gölgen koylagimiz bu ara. Sen getiriyor. Aha. Uşanı kisem. Ha, uşanı ki. Bu, bu kızım. Oye. Ha. Uyumuzga sovchilar kelishayotgan ekan. Otabek ham yuboryaptilar. Juda yaxshi bo'libdi-da. Mayli, kelishsin. Agar bir-birimizga to'g'ri kelsak, dadangga ham aytamiz. Ikki marta ovora bo'lmaydilar. Birato ulasi keladilar. Mayli, kelib qolarlar. Alo. Ha, bo'pti, hozir aytaman, xo'p. Oye, sovchilar eshigining tagida turishgan ekan. Kutib oling. Yur. Oldinga tushib birga boraylik. Yurchi. Xo'sh, onasi. Nima gaplar? Gaplarimiz, yangiliklarimiz juda ham ko'p. Dadasi sekin to'yini boshlasak ham bo'ladi. Juda yaxshi. Bo'lajak qudalaringiz juda ham menga ma'qul bo'ldi. Dadajon, kelinoyim dadasi xuddi sizga o'xshab xorijda ishlayotgan. Yo'q-ey. Men hozir. Hozir. Dadajon, menga nima olib keldingiz? Senga dunyoni kiyimlarini olib keldim. Voy. Endi javonlaringiz g'armikan u ko'ynaklar? Voy, men sig'diraman. Hammasini sig'diraman. Baraka. Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Marhamat, ichkariga kiring. Keling, keling, keling. Sizlar omonmisiz? Yaxshi yuribsizmi? Yaxshi yuribsizmi? Uydagilar yaxshimi? Rahmat, rahmat. O'sha kuni yo'q, ketaman. O'sha kuni borganingizda narsangiz qolib ketgan ekan. Shuni berib kel deb keldim. Mayli, boringlar o'zi. Yo'q, yo'q. Endi ketmaysiz. Men qizingizni uyini shu holatda ko'rib ketasiz. Ha, qanaqa bo'larkin. Juda ham yaxshi bo'ldi. Yo'q, yo'q, yuring, yuring. Bir piyola choyingizni ichib ketasiz. O'zingiz yaxshimisiz? Shu qizimni orzularini amalga oshiraman deb olislarda yuribman-da. Ha? Dedi javob. Keling, opajon. Mana shu uyni qizingizga bermoqchiman. Yo'q, hech ovorasi yo'q. Mana bu pardalarni ham yaqindagina tiktirib ildirganman, gilamlar ham. Dadasi bo'lajak qudamiz. Bu yerda yotoqxona. Keling, opa tortib men kiring ichkariga. Dadasi? Shuncha yillar. Dadangni oilasi, farzandlari borligini bilmagan ekanman. Dadangni qiynamaylik debman-u. O'zimizni qiynab qo'ymaymiz. Seni orzularingni ham amalga oshirolmadim. Alo. Alo. To'yimda akalardek xizmat qilasiz degandim aka. Men aka emasman. Lekin Izoza sizni singlingiz. Dadangiz. Dadangiz oyimning ikkinchi oilasi. Endi oramizda katta devor bor. Uni nasiz bilan qulatamiz. Nimayam derdim. Buni hayot deydilar.